Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqozlari va chorva buqa ishqozlari. Mana bugun haftaning bugun yakshanba kuni, bugun 25 iyun 2023 yil. Hammani yaqinlashib kelayotgan Qurbon hayit bayrami bilan tabriklayman. Bugun biz Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidamiz. Muhammadjon akamizni fermerlarga keldik, juda ko'pchilik iltimos qilib, kommentariy yozishdi, telefon qilishdi, Telegramdan yozishdi. Bugün Allah nasip qilgan ekan mana yo'limiz tushdi, keldik inshaalloh qo'ldan kelgancha sizlarga siyomga qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Mollarimizni oldin o'zi qurbonlikka sotishibdi, bo'shatishyapti, mollar yetilgan xudo xolasa. Endi ichida yetilmagani ham bor, 5-10 ta asosi hammasi semirib yetilib sotishni boshlashgan. İnşallah qurbonlikdan keyin yana to'ldirishadi. Hozirgi deta 40 tacha mol qolgan. Bu molxonamizga 75-80 taga yaqin mol sig'adi. Molxonamiz juda ham go'zal bo'lib tushgan, shavoda, skvaznak, hidi yo'q, muzday tushgan mana shunaqa molxona solishlaringizni tavsiya qilaman. Like bosib yangi obunachilarimiz, akalarimiz, kuzatuvchilar bo'lsa albatta obuna bo'lib qo'yinglar, shunaqa videolarni o'tkazavermaysizlar. Ekraningizning o'ng tarafida mana shu yerda, o'ng tarafida. Mana shu qo'limning pastida shuni ko'rsatib, qizil podpisasi bor. O'sha qizil podpisasidan bossangiz bizga obuna bo'ladi. O'sha qizil yo'qolib qolsa bo'ldi, seri sib deb qoladi. Ya qora ya seri. O'sha qizil podpisasiga biz obuna bo'lib qo'ysangiz, shunaqa videolarimiz sizga birinchi bo'lib yetib boradi. Xohlasa boxabar bo'lib turasizlar. Hozircha mollarimiz kamroq qilgan, shunday bo'lishiga qaramasdan chiroyli qilib sizlarga yetkazib beramiz. Mollarni bolishtayotganda yotdi bu. Turondingdan. Qalaysan? Hurmatli akalar, yana qurbonlikka kimga kerak bo'lsa, akalarimizga, ukalarimizga, hoji tog'alarimiz masalan sinfdoshlar, qarindoshlar 7 kishi, 5 kishi bitta bo'lib mol olishyapti hozir qurbonlikka. Oladigan akalar bo'lsa bemalol telefon qilib olsa nomerlarni qo'yib ketamiz. Xudo xolasa ishqibozlari yoki oladigan akalarimizga sotiladi. Ichida qurbonlikka kelib tanlab olishingiz mumkin. Bular hammasi quruq yemagan, toza yemagan mollar, atalasi yo'qligi ichmagan, hammasi quruq yemagan mollar. Mana yemini qarang mana. Silos beriladi, silosga somon beda qo'shiladi. Bularga yemishini aytib ketadigan bo'lsa yangi obunachilarimizga silos, silosga somon va beda qo'shiladi. Uni ustidan keyin tashlab bo'lgandan keyin o'sha muchkasi bor, oddiy kepak bor va o'sha kunjarani uchalasini aralashtirib omiqda qilib qo'yilgani hammasi ustiga vesiga qarab, yeyishiga qarab, semirishiga yoki yetilib qolganiga qarab yemni tashlab beriladi akalar. Avli kunlarda angislar ko'rgan bo'lsangiz, bundan necha oy oldin chiqardik, Alloh xolam. Kichkinalar edi, mana yetilibdi qarang, semirib ketdi ular. Endi batamom semirgan yo'q, yana bor bularga boqilish kerak, lekin o'ta o'zgarib borgan jonivorlar. Mana bu tarafdagilar kattalari bor edi. Simental greyfordlar kim eslasa, hammasini sotishibdi. Qassobaga olib ketishibdi, qurbonlikka olib chiqib ketishibdi mana. Kecha ham 4 ta 5 ta olib chiqib ketishibdi. Ishqibozlar akalarimiz bo'lsa, xudo xolasa telefon qilaverasizlar. Hay jonivor, mashalloh. Mashalloh deyishdan boshqa gap yo'q. Niyat qilganlar bittadan like bosib, albatta kommentariy yozinglar. Ha. Gideta Alloh xolam 600 kilaga yaqin. Angus ko'z tegmasin. Turingchi bir ko'raylikchi. Turing. Tur. Tur, qondan qaray buni. Chot. Tur jonivor. Bismillah. Tur. Mashalloh. Mana. Bu kattaroq ekan bunga qaraganda. Bu kichikroq, lekin o'ta yo'g'on. Maşallah, dümbe soganını karayın bunu ya akiler. Dümbe soganını karayın. Maşallah. Bana. Bana bakıştı. Cay cayıya koyup bakkan, mehir verip bakkandı. Neticesi akiler. Bana havli kulları karayın. Buzakçılardı bunlar. 300 kiloluk buzakçılardı bana şimdi. Hazır bana 550 kilo çıkardık da kalasın. Özümüz cay. Türkçe cay dersi yine görüyor. Tur. Tur onu yine. Havli kulları bana. Bular hali buzoqcha bo'lsa kerak. O'sha 2 yasharga yetib qoldi, 1.5 yoshdan o'tganlar. Mana o'zimiz jaydalar. Kaltagina qonni katta. Bu ham yaxshi yetilyapti. Buni ham nimasi suyagi baqvat ekan. Endi yetolyapti ekan. Mana bu ham vabshe zo'r yetilyapti. Bu gap bo'lishi mumkin emas bularga. Mana akalar. Mashalloh. Akalar qurbonlikka oladigan akalarimiz bo'lsa, bularni kelasiz. Taroziga qo'yib berishar ekan. Turondingdan. Tur. Muhammadjon akamizdan so'radim. Aka buni ochiling endi.
Qanchadan bag'i endi desam 40 mingdan tirik vazniga taroziga qo'yib berishar ekan. 40 ming so'mdan tirik vazniga taroziga qo'yib berishadi. Kelib tanlab olib ketishingiz mumkin xudo xolasa. 2 kishidan bor, 4 kishidan bor, tish bilmaganda mana o'zimiz jaydalar akalar. Ana o'zimizni mesim bo'g'alar qarang. 700 kilaga tortib qolsa kerak, xudo xolasa Alloh uyaldirmasa 700 kilaga 650 kilaga tortadi mana shular. Yetilgan mana unga bor ekan hali. Yetilgan yo'q. Mana ularga ham bor. Shvetlar. Turchi, qanday o'zgarishsan? Kichin edin kelganimda. Mana bu ham yetiribdi pashti. Yimmasa bo'ldi. Yaxshi ketdi shvetlar. Mana bu yerda yana mana 4, 5, 6 ta, 7 ta ovoz sotilgan yo'q qarang. Xullas 40 ming so'mdan taroziga tirik vazniga tortib berishar ekan. Kelib tortib olaverasizlar ekan. Menimcha yana kelishadigan joyi bo'lsa kerak, telefon qilasizlar, oladiganlar. 2 mahalli rejimda yeyapti akalar. Turing joningizdan. Jonivorlar. Qonini totish kerak ekanda bular. Fotin orasi hali to'lgan yo'qda. 40 mingdan taroziga kelishadigan joyi bor bo'lsa kerak. Telefon kelishasizlar de, telefon ko'rasizlar. Tushib berishadi. Hali ko'lik kichinroq bilan. Chur. Chur. Turing mingdan. Greyford. Greyford akalar mana. 500 kilo aqbag'ida chiqib qoladi inshaalloh. Turinchi kichkintoy chiq. Tur o'rningdan chiq. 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 Ha, bu kichkintoy ekan bu. Kichkintoy ham 350 kiloni urib yuboradi, aqib o'tib ketadi. Bismillah. Hey, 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 hey. Tur o'rningdan, hey. Tur yotavermasdan, yotaverasanmi? Mana. Avli kollarda hali qizg'ishidan kelar. 600 kilaga borsa kerak, qonini tortish kerak. Chotlarning orasi to'lib qopti, yaxshi. Chotning orasiga go'shib kirgan. Baqvat o'ta. Haligi mana yerda turgan bitta oq bordi, eslasangiz, kim eslaganimizni kommentariy yozdi, oq bordi mana shular sheriga. O'sha 840 kilo qilibdi tirik vazni. 840 kiloga boribdi. Yana semirayotgan, davom etishda, semirishda davom etayotgan ekan, sotib olibdi-da uni. Mana o'zimizni mesinlar akalar. Endi mesinimi yo uruqqa qo'yilgan vallohu alam, lekin yaxshi katta. Mana shular 680 700 kilaga bormasa keragi, 600 kilani yuqorisidagi novoz mana shu. Mana. Eng gigantlari. Shvetga gibrid degan. Oloqoralar. Shvetlar mana ham zo'r semiribdi. Chotni orasi to'lib ketibdi jonivor. Uchi. Bu ham chotlarning orasi to'lgan. Ko'kchi ko'k. Ko'k orqasi mana orqasi yo'q mol manaqa bo'ladi-da akalar. Orqasini keng bo'lish kerak edi, orqasini qarayman, necha chiqqan pastga tushib ketgan. Mana eshak orqasiga o'xshaydi, qo'pol qotganda eshak orqasiga o'xshaydi, juda ingichka bo'ladi. Mana, qarang. Lekin bu ham yaxshi semirgan. Buni ham yaxshi semiribdi, qora ham. Asosan semizlar mana shular ekan, mana shu et bilan nagi tarafdagilar semiz ekan, u avlukol anguslar jichcha bor ekan hali. Shu 2 mahalli rejimda yeydi akalar, 2 mahal ertalab va kechqurun bir xil vaqtda, bir mahal suv ichadi, adashmasam. Hozir yozgi kunda 2 mahal berishyapti ekan, qishda bir mahal beriladi. Ekranlarga nomerlar qo'yib qo'yamiz. Mahamajon akamiz nomerini telefon qilib kelaverasizlar, qarang, chotni orasini go'sh bosgan, xudo xolasa. Telefon qilib bog'lanib kelaverasizlar. 40 ming so'mdan tirik vazniga qurbonlikka so'raganlarga mana go'zallaridan bor, eng zo'rlari, sog'lom, ayib nuqsonlari yo'q. Quloqlari butun, ko'zlari ko'rmas, zaif emas, xudo xolasa. Yaqinlariga jo'natib qo'yasizlar. Ishonarli akamiz tavsiya qilaman akalar, xususan o'sha nima deydi? Haqiqatdan yaxshi boqilgan, toza yem bergan, silovlarni mana hammasini yaxshi sotib orasidan yegan. O'sha kunjara beriladi, muchka beriladi, o'sha kepay beriladi. Eng asosiysi quruq yem yegan hammasi. Xudo xolasa telefon qilib kelishlaringiz. Ikki mahalli rejim. Kottalar o'sha aytganimda yemni ko'proq yedi. O'sha hali kurakchasida 2 tadan kurak tashab beriladi degan hozir ularga. Kichinalarga 1 tadan kurak tashab beriladi. Yeyishiga qarab, qoni chiqishiga qarab turib yemni beraverasiz akalar. Mana. Mana qani chinivachi 2 tish bo'pti buni qarang. Gibrid ekan, velikanni qarang, 2 tish bo'pti endi mana. Senchi? Bu ham 2 tish bo'pti mana. Tishi buzibdi.
Şu vakitler şunun bir nesiyon ki biz özünü koyarsak ettik hemen işlerdeki çarabası yolla bırakıp etsin. Bu da kalırsa bir ay bir yarım ayı varmasın toladı. Bittik hep yengeler bağlanında. İnşallah bitirsiyon ki kılalımız. İşler durasın. Rekiler. Mahama Can'a kendim aslında bağırıp çıkarıyorlar. Toldur kendini mal dedim. Bana silos. Silos ama özü bana bitten o vaslardı. Semretleri boşaldı. 70'te 80 tane semretleri bir yetişki yetken kalayım bitten. Şimdi bana yakında kutu olsa 15-20 günde uzağa buraya gelmezsen yazgı silos uğurlardı. Yazgı silostan bassa da kalasa yine bitti etapki yeterdi. Sağ boylar, salamat boylar, hemen işleri gel, çorbası gel, Allah bereket versin. Kiliyetken bayram hemen gel, almadlı, yakışı bereketli gelsin. Salamat, dua boylar.